Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va biz muntazam kuzatib boruvchi akakolar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y sog'liq ishqibozlari, Sardorbek sog'liqlar, bo'g'oznoma sog'liqlardan kelamiz, yo'q bo'lsa. Sog'liqlardan ham lekin simjullardanki. Hurmatli obunachilar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz. Bugun o'zimizni qo'radamiz akalar mana. Bugungi videomiz mana shu 6 ta qo'chqor bilan 7 ta sog'liqlar kelgan bo'g'oz. Bu qo'ylar narxi necha pulda, sizlar qanaqa yebishlar yaxshimi, hamma ma'lumotini video davomida qo'ldan kelgancha berishga harakat qilamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, bitta like bosib, kanalga obuna qo'shinmaymiz. Hurmatli obunachilar, tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Akalar, video sevgimizni boshlab oldik. Ular yoshlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish asosan. Bir dona qo'chqor bor mana shu, 2 tish qo'chqor. Afg'onidan kelar mana. Afg'on. Mana shu qo'chqor yurgan, xudolasa. Bo'g'oz qo'ylar emas. Tojikistonda hisori sog'liqlari. Bo'ylari 75 plus, yebishlariga 1 hafta garantiyasi bor mana. Sog'liqlari lekin xudolasa, vaqti go'zal. Mana ko'ringlar, mashalloh. Kilogrammlari bir 70 kg 75 kg og'irligida chiqaradi. Qo'chqorniki lekin bo'yi 90 kg. 80 kg 85 kg chiqaradi. Mana simjullardan kelar mana. 4 tish, 6 tish qo'ylar. Bo'g'oz, ikkinchi, uchinchi bo'g'oz. Hammasi xudolasi yosh qo'ylar. Vitaminlar qilish shart emas bularga. Afg'on qo'chqor mana shu boshqacha lekin. Qo'chqorda o'z akalar 600 dollar, sog'liqlar narxiga keladigan bo'lsa 2300 ming so'mdan bo'lsa bo'lishi. 2600, 2700 kamroq deyishlari yo'q. 2300 ming so'mdan bo'lsa bo'lishi bir joyga. Vodiy bo'ylar dasiga besplatno o'z 5 so'm bilan kelishini holatda yebishlariga 10 kun garantiyasi bor. Lekin bo'g'oz sog'liqlar 2300 ming so'mda mana quloqlari o'zimizda shalpoq quloqlarda. Akalar, narxlarga e'tibor berib turamiz. Narxlar vobshe arzon bo'ldi mana. Qonni ko'ringlar bo'ladi. Qo'chqorda 600 dollar, mana shu mana. Afg'on qo'chqor. Sog'liqlari bo'lsa 2300 dan bo'lishi, doniga bo'lsa 2400, 2300, 2700 holatiga qarab kelishamiz mana. Qo'ylar arzon keldi, xolos arzon sotamiz akalar. Afg'ondan, tasavvur, bolalar ham xolos hisori bilan chachishgan afg'ondan bo'ladi. Hop, telefon nomerlarimiz 90 158 29 30. Xudolasiz 24 soat o'zimga aloqa qilsanglar, narx yo'lda qilib beraman akalar. 2300 dan lekin yildan arzon, chunki o'zimda arzon. Boshqa joyda ham ko'ryapsiz, narxlar yengil bo'ldi menimcha endi. O'zingiz bilasiz, lekin tavsiya qilaman, narxlar yo'lda bo'ldi. Lekin endi nomerlar bo'ladi, 24 soat aloqa qilish qo'rasiz. Bundan kattaroq olaman, lekin kattaroqdan ham bor. Hurmatli obunachilar, keyingi videolar ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.